O'zbekiston xalqi uchun el suygan san'atkor hofiz edi. Otani xor qilib qo'ydilaring. Xor qilib qo'yishding. Qabrida ham tinch yotolmayapti. Otasini shu holatga kelishiga sababchi bo'lgan o'g'illaridan norozi bo'lib, qabrida ham tinch yotolmayapti ekan. Shiroy Juray bilan qaysidir savdo do'konini oldi, to'qnashib qolibmiz. Ana shu joyda rahmatli Shiroy Juray nimadir olmoqchi bo'lib kelgan ekan, lekin usti juda ham abgor, eski ust boshli, boshida do'ppi ham eski chang bo'lgan do'ppi. Haligi joyda o'ziga kerakli narsani olmoqchi bo'lyapti-yu, lekin qo'lida g'ijimlangan, mana shunday g'ijimlangan 5000 so'mlik bilan 1000 so'mlik pul, eski vodasi chiqib ketgan pul. Haligi narsani olishga yetmayapti o'sha pul. Keyin xijolat bo'lib turganda Sher aka, xijolat bo'lmang, tortinmang, siz bemalol o'ziga kerakli narsani olib nimaqilavering, o'zim hisoblashib qo'yaman deganimda boshini siltab, qanaqa inson edim, o'g'illarim mani xor qildi. Bugun rahmatli Sheral Jo'rayev qaysi sabab bilan, qaysi ta'bir bilan bilmayman, mani tushimga kirib qolgan ekan. Shuni yetkazib qo'ymoqchi edim. Tushimda Sheral Jo'rayev bilan qaysidir savdo do'konini oldi, to'qnash kelib qolibmiz. Ana shu joyda rahmatli Sheral Jo'rayev nimadir olmoqchi bo'lib kelgan ekan, lekin usti juda ham abgor, eski ust boshli, boshida do'ppi ham eski chang bo'lgan do'ppi. Haligi joyda o'ziga kerakli narsani olmoqchi bo'lyapti-yu, lekin qo'lida g'ijimlangan, mana shunday g'ijimlangan 5000 so'mlik bilan 1000 so'mlik pul, eski vodasi chiqib ketgan pul. Haligi narsani olishga yetmayapti o'sha pul. Keyin xijolat bo'lib turganda Sher aka, xijolat bo'lmang, tortinmang, siz bemalol o'ziga kerakli narsani olib nimaqilavering, o'zim hisoblashib qo'yaman deganimda boshini siltab, qanaqa inson edim, o'g'illarim mani xor qildi, o'g'illarim mani xor qildi deb takror aytib, mana shu gapni aytdi-da ketib borgandan ketgandan keyin yig'lamsirab, shunda yig'lamsirab, eh, shunday buyuk san'atkor, o'zbek xalqini yuragidan joy olgan inson shunaqa holatga tushib qolibdi-da, qanaqangi davlati moli ko'p inson hozir shunaqa holatga tushib qolibdi deb afsuslanib, achinib, nima qildim, yig'lamsirab yubordim. Endi nima demoqchiman, nima sababdan mani tushimga kirdi bu inson bilmayman, kimlardir aytishi mumkin, sani tushingdan boshqasiga kirmaydi, nima sani tushimga kirdi, har xil negativlar ham bor, bilmadim. Man endi kirgan narsani, tushimga kirgan narsani, ko'rgan narsani aytib qo'yyapman xolos. Usti boshi juda ham xor holatda, boshidagi do'ppi ham juda ham abgor, eski chang bosgan holatda. O'g'illari mani xor qildi deyapti. Demak, o'sha otasini shu holatga kelishiga sababchi bo'lgan o'g'illaridan norozi bo'lib, qabrida ham tinch yotolmayapti ekan deb o'yladim, xulosa qildim. Bilmadim, buni tushdi ta'birini biladigan insonlar, bilguvchilar o'zlari izohlarda yozib o'tishar, lekin shunday O'zbekiston she'rini, buyuk san'atkorni o'limidan so'ng haqiqatdan xor qildik. O'g'illari endi xor qildik deganimizda, biz man xalqimizni nazarda tutmayapman, mana shu o'g'illari
sababchi bo'lgan o'g'illari. Botir Qodirovda ham men sababchi bo'ldi demoqchi emasman. Botir Qodirov o'zini onasini sha'nini qadr qimmatini himoya qilgan holatda harakat qildi, lekin bilmayman nima sababdan bu fitnalarni nimalarni uyushtirib Botir Qodirovni o'sha sudga berishga majbur qildi o'g'illari. O'sha Shohjahon Jo'rayevmi yo Shoh Jo'rayevmi qaysi biri bo'ldi aniq bilmayman, lekin shular sababchi bo'ldi deb bilaman. Mana shu holatga keltirib qo'yibdi otalarini. Shaxsan man u insonni Sherali Jo'rayevni faqatgina qo'shiqlarini yoqtirib eshitardim. Yaxshi san'atkor deb hurmat qilardim. Menga u inson hech kim emas. Lekin butun O'zbekiston xalqi uchun baribir nima bo'lgan taqdirda ham el suygan san'atkor hofiz edi. Hozir otani xor qilib qo'ydilaring. Xor qilib qo'yishding. Hattoki qabrida ham tinch yotolmayapti. Bo'ldi, to'xtatishgin endi. Butun O'zbekiston sanlarda o'sha oilangni muhokamasida bo'lib ketdi. Qarindosh urug'larning qolmadi, boshqa qolma, hamma shu rahmatli Sherali Jo'rayevni muhokamasiga o'tib ketdi. Bilmayman, balkim yana kimlardir tushiga kirar ekandir. Qabrida tinch yotolmayapti ekanda, shuni xulosa qildim xolos. To'xtatinglar. Murosaga kelinglar, bas qilinglar. Otalaringni hadi ruhlarini chinqira turmanglar. Hech bo'lmasa qabrda tinch yotsin. Baraka topinglar.